Intimniy pudra juda ham zo'r pollarni tozalab beradi, pollarni kichraytirib beradi, qora tochkalarni yo'qotib beradi. Lekin bitta shart bilan qizlarim faqatgina anaqa shu гидрофильное масло, penka, полный увлажняющий уход, 5 etapni emas o'taman, полный уход nabor olib ishlatib keyin mana buni qilsanglar juda ham zo'r natija bo'ladi. Lekin buni faqatgina ishlatsanglar qizlarim, men yuzim sovunda yo'qman, lekin krem surmayman, SPF ham surmayman, lekin shundan olaman desanglar qizlarim yuzinglarga faqatgina zarar olib kelib qo'yishingiz mumkin. Lekin yuzlarni to'liq chiroyli уход qilib SPF bilan surib yurib, shuni olib cho'rin tochkalardan yo'qolmoqchi bo'lsangiz, to maslarga sotaman birinchidan va ikkinchidan bu narsadan effekt juda ham zo'r ko'rasizlar. Bu narsa faqatgina foyda va chiroyli juda ham yuz olib kelib beradi. Chunki cho'rin tochkalardan xalos qiladi, pollardan juda ham zo'r. Bitta ishlatganlardan keyin o'sha farqini sezasizlar qizlarim. Juda ham yaxshi ko'raman. Men bu narsani bilasizlarmi? Где-то yarim yil oldin o'zim o'xodimga kiritdim и уже cho'rin tochka nimaligini unutib oldim qizlarim. Ular shunaqa. Hammasini narxini so'rasanglar, meni guruhimda ham bor va lichkamga обязательно yozinglar, tez javob beraman. Telegramdagi lichkamga yozinglar обязательно.